Qodir dehqon nomi buvaydaliklar uchun naqadar aziz va mo'tabar. Buvayda nomini yuksaklarga ko'tarib, dongini taratgan insonlardan biri shubhasiz ustoz Qodir dehqondir. Afsuski, u uzoq yashamadi. 53-bahorni qoralamadi. Lekin u ortidan qoldirgan ezgu va ibratli ishlari, betakror hamda maftunkor she'rlari, ijodi va farzandlari tufayli uzoq yillar barhayot bo'ladi. Mazkur rolik orqali shoir hayoti va ijodiga doir ba'zi lavhalarni e'tiboringizga havola qilishga harakat qildik. Do'stlarimga aytadigan yagona tilagim dunyoda omonlik bo'lsin. Hamisha baxt va saodatda yashaylik. Men agar o'z she'rlarim bilan, misralarim bilan xalqimning qalbiga ozgina tug'yon solsam, odamlarni yaxshilikka undasam, men o'zimni abadul abad baxtiyor his qilaman. Qodir dehqon 1936-yilda Buvayda tumani Hasanqo'rg'onchi qishlog'ida tug'ilgan. Toshkent teatr va rassomchilik institutining kino aktyorligi fakultetini tamomlagan. Shukur Burxonov, Nabir Rahimov, Razzoq Hamroyev kabi daho san'atkorlar qo'lida tahsil olgan. Hozirgi Turkiston gazetasining Farg'ona vodiysidagi maxsus muxbiri sifatida va she'riy ijodi orqali butun respublikaga tanilgan edi. U tuman, viloyat miqyosidagi turli rahbarlik lavozimlarida faoliyat yuritdi. Buvayda ko'zgusi gazetasining asoschisi hamda birinchi bosh muharrir bo'ldi. Shoirning Mening dalam, Bir go'zal yaproq, Istarasi issiq odamlar she'riy to'plamlari nashr etilgan va muxlislar qo'liga yetib borgan. Shoir bir she'rida yo'qlanur o'rning hamisha ortda bor zurriyotlar deb yozgan edi. Darhaqiqat u to'g'ri va majoziy ma'nodagi zurriyotlari orqali hali oramizda uzoq yillar yashaydi. Jonim senga qul bo'lib keldim. Zanjiringni tashlab bo'ynimga, kuyib kul bo'lib keldim. Harorat ber sovuq qo'ynimga. Keldim jonim forig' va tolib, qilich solma egilgan boshga. Ko'kragimni nishonga olib, o'q joylama ul kamon boshga. Gar dilingda shafqat yo'q esa, qullar kabi jazoimni ber. Yurak emas agar voy desa, turib berar mag'rur misli she'r. Mixlar bo'lsang qulni avvalo sevdim degan tilimni mixla. Yana nima? So'nggi iltijo ish asragan tilimni mixla. Jonim senga qul bo'l.